Nursulbek, Samarqand Agro-innovatsiyalar tadqiqotlar institutining 4-bosqich agrobiologiya fakulteti talabasiman. Men shu kungacha bir qancha tanlovlarda ishtirok etib kelganman. Shu jumladan Ulug'bek Vorislar Respublika ko'rik tanlovining Qo'shrabot tumani 2 karra g'olibiman va Samarqand Agro-innovatsiyalar tadqiqotlar institutining rektor stipendiyasi sohibiman. Men o'zim yo'nalishim bo'yicha bir qancha startap loyihalar bo'yicha ishlamoqdaman. Shu jumladan gorizontal usulda sabzavot ekinlarini yetishtirish. Buning afzalliklari bu asosan ko'p qavatli binolarda yetishtiramiz. Shu jumladan hozirgi kunda suv resurslarining cheklanib borayotganligi va yerlarning sho'rlanib borishi natijasida bizning loyihamiz aynan shularni oldini olish uchun ishlab chiqilgan. Bizning bu loyihamiz orqali har bir xonadon o'zining ehtiyojidan kelib chiqqan holda sabzavot ekinlarini yetishtirish mumkin. Men bu loyiham bilan tuman bosqichida g'olib bo'lib, viloyat bosqichiga yo'llanmasini qo'lga kiritdim. Bundan tashqari, Latviya davlati bilan hamkorlikda bo'lib o'tgan Hackathon startup loyihasida ham faol ishtirok etganman. Men shu darajaga yetishimga ota-onam sababchi deb bilaman va bilim bergan ustozlarimga va ota-onamga kattakon rahmat aytib qolaman.